bazı şunçalar gamgin ve mayus konuşuyor ya ki, unga qaragan har qanday baxtli insonni yig'lagisi keladi deyishadi. Aslida-chi, assalomu alaykum. Bugun sizlarni o'zimda eng sevimli faslim bo'lgan kuz faslim yurtda qanchalar chiroyli bo'lishini ko'rsatish maqsadida navbatdagi videoga xush kelibsiz deyman. Güzel manzaradan videonu oldum ve çıkıp geçiş kısmımda kep kaldım. Bütün parkda mamlaka çıralı çıralı manzaralı joylarda mamlaka tosup olan tosup olgan ve yürüyüş yolları var. Aynen o şehirden yürüyüş gerek mümkünmez başka joydan ötüş. Menesi bu tosupunu manaman bu yerden orası bütüp çekereni büzüp kullas video alış için kırdım. Endi esa amallab sakrab yana uchishim kerak. Dünyada kuz faslini menchalar qattiq sevadigan inson bo'lmasa kerak. Baloga davrimda ham maktabdan chiqib, ili bo'sh kunlarim, ya'ni dam olish kunlari yoki kutubxonaga borardim, maza qilib kitob o'qirdim. Juda ham ko'p borardim, chitalni zalda o'tirib kitob o'qirdim. Termizda Google kutubxonasi bor edi. Hozir ham bo'lsa kerak, bilmadim. I bu qaraylar qanaqa chiroyli itlarni aylantirib yuribdi. Va aynan kuz faslida parka borardim de, maza qilib bir o'zim o'tirardim. Ili chirigan yaproqlarni bosib, sayr qilib yurardim. Ularni tovushidan, o'sha g'ichir-g'ichir qilgan ovozini eshitib, ko'nglimda qanaqadir taskinlik topardim. Ruhiyatimga yoqardi de, mana shu narsa juda ham yaxshi ko'raman kuz faslini. Boshqa qizlar kabi bahor faslini yaxshi ko'rmayman. Odatda qizlar juda ham yaxshi ko'radi bahor faslini, takoy romantik fasl deb hisoblaydi. Sevgi, muhabbat fasli, uyg'onish fasli. Ну да, bu fikrlarga qo'shilaman, lekin men uchun bahor umuman sevimli fasl emas, sababi bahor faslida men umuman boshqa odamga aylanaman. Ya'ni kim qaytadimga juda ham yomon ta'sir qiladi bahor fasli. Xuddi qaytadan hali 16 yoshida birinchi muhabbatini uchratib qiz bola injiqlanib qoladi, ko'zini o'zi tushunmay, ili balog'at davrida o'zini yo'qotib qo'yadigan, o'zini topa olmaydigan balog'at yoshidagi yoshlarga o'xshab qolaman. Haligacha ham har yili kuz faslida shunaqa injiqlashaman, yig'lagim keladi, o'zimni yolg'iz his qilaman. Yoqmaydi menga kuz fasli, xullas. Astag'firlo, bahor fasli.
shuncha uzoq masofa yo'l bosib aynan shu parkga kelishimiz sababi, vaholanki Brooklynda men yashaydigan hududda, atrofimizdagi rayonlarda juda ham ko'p parklar bor. Amerikada deyarli har qadamda park bor, no aynan Center Park'a kelish menga nima uchun yoqadi? Har faslda, har sezonda. Sababi bu yerda juda ham ko'p zo'r mashhur kinolar olingan. Aynan shu parkning ichiga kirganimda o'sha kinolarning ichiga tushib qolgandek o'zimni his qilaman. Center Park'da haqiqiy amerikaliklarni ko'rib, ularni yashashini, ularni yashash tarzini kuzatib zavqlanaman. Qanaqadir motivatsiya olaman. Hech kim shoshilmagan, hamma o'zi bilan o'zi band bo'lgan, kitob o'qigan, sayr qilgan, suhbatlashib o'tirgan, bolasini aylantirib o'ynatib yurgan, itini sayr qildirib yurgan har xil holatlarni ko'rish mumkin va bu menga shunaqa yoqadi, juda ham yoqadi. Qanaqadir baxtda bu o'rtoqlar.